Do'stlar, sizlar bilan man Zeka Minecraft. Men Survivalning ikkinchi qismi asosli video. Biz Survivalimizni boshladik, obunachilar. Mana bunda bu yerni kim qilib qo'ygandi? Ha, o'zim qurganim. Moblar kelib yiqilib tushadi deb o'zim qurib qo'yganim. Bu mening uyim. Birinchi qismini ko'rmagan bo'lsang, kanalimda ko'rishingiz mumkin. Birinchi qism Survival. Vix Minecraft ulandimi? Vix Minecraft? Nima? Mana. Yo, what's up, obunachilar? Sizlar bilan man o'sha Vix Minecraft. Qanisan? Mana. Man uyim o'zim qurdim. Ha, Birinchi o'zing qurding. qismida qurgan. Ha, birinchi qismini ko'rgandim. Ha, o'zim qurdim shu uyni. Skinimga qanday qaranglar? Obunachilar, yangi skinim bu mani. Bu meni skinim, yangilaganim yo'q, obunachi. Sen yangila. Yo, yangilamayman. Yangila? Yangiladingmi? Yangila. Yangi skining bor-ku. Obunachilar, unda yangi skini bor. Qo'ymayapti. U mening skinim emas. Sening skining. Qo'y. Obunachilar, Mana mening o'sha yangi skinim. ha, yangi skiningga obunachilar ko'rsatdik, to'g'rimi? Nima urasam yuzimga ko'rsatganman video. Bizim videoni boshlaymiz. Zeka, sencha man chuqur kavlagandim. Ha, yo'q, man birinchi qismini kavlaganman. Obunachilar, Ko'mir bor, men ham kuchay, to'xta. Mana ko'mir bor sandig'imda. Yo'q, ko'mir kerak emas, men kuchayaman. Mana sandig'imda o'tgan safargi shuncha narsa topgandim, turibdi, Vix. Vix, Nima? mana sandig'imda ko'p narsalar bor. Hay, daraxt bormi? Daraxt yo'q. O'zim yomon ham ko'p chop qurib tashlaganman uyimni. Ha. Birinchi qismini, obunachilar, ko'ringlar, kanalimda turibdi. Olib tashlaganim yo'q. Eng zo'r kommentariyalarni ko'rsatmaysanmi? Hech kim kommentariy yozmagan. Ha, bo'lsang yozgan bo'lsa ko'rsatading. Ha. Mana hech. Mana gapir, faqat meni ovozim tushyapti videoga. Meni ham ovozim tushyapti. Baland gapiraymi? Uncha ja uncha emas. Normal. Obunachilar bo'lsam, biza videoni boshladik, Vix Play. Vix Play emas. Vix, seni yana ikkita kanaling bor qo'shimcha. Ha. Qochma yana o'zing. Nomini ayt obunachilarga. Yo'q, aytmayman. Ikkalasi Obunachilar ham obuna bo'ladi. Yo'q, aytmayman. Obunachilar ham obuna Ekraninglarga bo'ladi. chiqqan shuni yozsanglar, birinchi kanalim chiqadi. Ekranga chiqdi. Ha, ekraningga chiqarganman. Ekraninglarga chiqib turibdi, ana shuni ichiga kiringlar. Man qanday uxlayman? Ha, o'zi kim? Sen ham кровать bor. Biz ham кровать topaymi sen uchun ham videoni pauza qilib. Pauza qilib top. Obunachilar, o'zimni kalom bilan o'qlardi. Bir stakasi oldim. Shuni aytmoqchi edim sizlarga. Hozir Vix uy qurib olgan o'ziga. Vix, Nima? uyini ko'rsat obunachilarga. Arqamdan sen qancha, mana san topdim. Chiq. Tepaga chiq, to'g'ri. Hozir kelyapman. Vix. Mana Nima? bloklar yo'q-ku. Bloklar kerak emas, sen chiqib. Tog'dan chiqay. Joy borku. Ko'mirni. Ana shu joydan chiq. Keyin mana yoqdan chiqamiz. Mana bu joydan. Chiqib bo'lmayapti. Mana shu joydan chiqamizmi? Bo'lmasa Yo'q, o'zim joy qilay, mana bu yoqdan O'zi. chiqadigan. Mana. Hozir voy qilib tushdim obunachilar. Mana. Man ana shu uyni topib oldim. Topib olding. Mana. Qurmadingmi? Yo'q, qurmadim, topib oldim. Yo'q. Vix. Tog' ustiga turgan ekan. Qaranglar. Ichkariga kir, o'zi turibdi o'zi. Hozir kelyapman, obunachilar. Eshikni ochib yubor, men ocholmayman. Eshikni och. Qara bitta. Yo'q, to'xta. To'xta, qoch, qoch, qoch. Seni solaman hozir. Kompot temir boltasi bilan. Nima bo'ldi? Beqopgina asiradi. Hozir narsalarni tashlayapman. 28 ta o'qing bor edimi? Man 28 ta emas. Ko'p bo'ldi menga. 30 ta bor edi, man yana. 31 ta bor edi menga, 31 ta. Hozir solyapman. 20 59 bo'ldi. 59 ta o'q 64 ta bo'lishi kerak, ana shu o'qlaring bo'ldi. Nima? Kompotni boltasini beqopki menga. Menga tushgan yo'q kompot. Bolta senga bor-ku, temir bolta. Menga yo'q. Men temir topdim. Temir bolta bor senga, beqop ki. Menga yo'q, men ketdim uyimga. Qani, inventaringni ko'rsat menga. Mana. Temir bolta qayerda bo'ldi o'zi? Ha, bo'ldi, topdim temir boltani. Hozir Uraman, pama. Men topgandim. KVX. Qanisan? Men o'zim bloklar olaman. Men Sen o'zimga bloklar. anavi ekinxona qilmoqchiman. Bloklar olaman, temir olaman. O'zim olaman, sen kelmaysan chunki. Men olsang ol, men o'zimga resurslar olyapman. Obunachilar, men o'zima shuncha topdim kavlab. Men O'zim- olmos bor ekan temirchining uyida. Nima? Olmos. Ha, o'zing topib oldingmi? Men o'zimga olmos diamond qilib yasab oldim. Obunachilar, qaranglar. Uni temir topganim, hozir qazib olaman. Qanisan? Bu yoqqa moblar yiqiladi. Topdim men. Moblar yiqiladigan joyga sakra, bu nima edi? Slime blok. Mana bu yoqqa temir topdim men. Ay. Mana temir. Qani, qani, qani. Mana. Men temir bolta bor menga, temir. Men o'zim kavlayman bu. Bitta temir. Ikkita. Urma, ko'p bor ekan. Uchta. To'rtta. Beshta. Nima qilding? Qopqog'ini qildim. Och, video pauza, obunachilar. Ochdingmi? Och, men kovlayotgandim. Oxirgisini sen deb kovlanmadim. Taxtalar menga bir стак bu. Juda ham ko'p kovlagandim. Sen deb olinmay qoldi. Menga 13ta bor. Oltita temir bor menga. Och, pastga sakrayapman. Mana bu yoqdan chiqamizmi endi? Yuppi. Bolta, taxtalaringni ber menga. Bermayman, o'zing chiqib kelaversan. Mana ikkita. Zina qilib qo'yamizmi? Zina. Qoch, zina qilamiz. Mana. Tezlik berdim, tezlik. Juda ham ko'p. Menga ham temir bor. Endi men uni uyim yer topaman. Nechtajon olar ekan diamond? Hozir obunachilar, to'y qilamiz. Nima qilyapsan? Temir pishiraman. Olma, xo'p, temirimni olsang qara, o'zingdan ko'r. Nima qilyapsan? Urib tashlayman hozir. Ay, yo'q bo'lib qolsa o'zingdan ko'r ana shu. Men oldim, qoch, qoch. Tasha, sen o'ldiraman. Pechkaga solyapman, qoch. Sandig'ingga qadar. Sandiqqa sol. Qoch. Keyin men Obunachilar, videoni pauza qilib topamiz. Obunachilar, men qilichga soldim o'zim olmos qilich bilan Qayerdan bolta. topding olmasdik? Yer tagidan kovlab ketdim. Qani o'sha olmoslaring kovlaganda? Hammasi qolmadi. Kovlab oldim hammasini. Hech Qayerdan qaysini kovlab olding? Lavani tagidan. Lavani tagidan qayerdan degani bu? Olmos boltadan degani. Man urib bo'lmaydi. Hamma xayr, sizlar bilan man Zeki Minecraft bo'ldi. Video esa